Har yili 15-mart sanasida nishonlanadigan butun jahon iste'molchilar huquqlarini himoya qilish kuni bu yil ham mamlakatimizda keng nishonlandi. Jumladan, Yallaqala tumani iste'molchilar huquqlarini himoya qilish jamiyati tomonidan tuman maktabgacha va maktab ta'limi bo'limiga qarashli 13-sonli umumiy-o'rta ta'lim maktabida ham sana munosabati bilan bayram tadbiri o'tkazildi. Ma'lumot uchun 15-mart butun jahon iste'molchilar huquqlarini himoya qilish kuni yurtimizda 1996-yil 26-aprel O'zbekiston Respublikasi iste'molchilarning huquqlarini himoya qilish to'g'risidagi qonunni qabul qilingandan boshlab nishonlanib kelinmoqda. Anandaga ko'ra, bahorning 1-oyida iste'molchilar huquqlarini himoya qilish agentligi va uning hududiy tuzilmalari tomonidan o'tkazilgan iste'molchilar madaniyati hamda aholining huquqiy bilimlarini yanada oshirishga qaratilgan qator tadbirlarda ham bu borada tushuntirishlar beriladi. Yallaqala tumanida o'tkazilgan bayram tadbirida so'zga chiqqan Yallaqala tumani iste'molchilar huquqlarini himoya qilish jamiyati mas'ullari ham bugun mamlakatimizda har bir iste'molchi huquqi chin ma'noda qonun himoyasida ekanligi, prezidentimizning tegishli farmoni bilan monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi huzurida tashkil etilgan iste'molchilar huquqlarini himoya qilish agentligi ana shu vazifani bajarib kelmoqdaligini aytib, bugungi kunda agentlik tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar haqida qisqacha ma'lumot berib o'tdilar. Darhaqiqat, sohada tub burilish yasagan mazkur agentlik iste'molchilar huquqlarini himoya qilishda yagona davlat siyosati hamda davlat organlari va tashkilotlari faoliyatini muvofiqlashtiruvchi vakolatli tuzilma sifatida tan olinib, yo'nalishda alohida yangi institut yaratildi. Agentlikning asosiy vazifasi birinchi navbatda iste'molchilarning muayyan doirasi huquqlari va manfaatlarini himoya qilishdan iboratdir. Bu fuqarolar yo'llagan murojaatlarni o'rganib, ularga huquqiy baho berish va turli tadbirda chora larni qo'llash asosida amalga oshiriladi. Tadbir davomida maktabning iqtidorli o'quvchilari ham bu borada o'zlarining sahnaviy chiqishlarini namoyon qilishdi. Yig'ilganlarga bayramona kayfiyat ulashish maqsadida ular tomonidan vatan, beg'ubor bolalikni tarannum etuvchi va milliylikni ifodalovchi kuy qo'shiqlarga raqslar ijro qilindi. Ananaviy yo'nalishda jonli ijroda ustoz shogirdlar tomonidan qo'shiqlar jonli ijroda yangradi. O'quvchilarning chiqishlari yig'ilganlarga a'lo kayfiyat ulasha oldi. Tadbir davomida maktab jamoasi va o'quvchilarga Yallaqala tumani iste'molchilar huquqlarini himoya qilish jamiyati tomonidan esdalik sovg'alari topshirildi.